Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka ukalarimiz. Mototsikl so'rayotgan akalarimiz uchun benzinli, электрический hamma turdagi mototsikllarimiz sotuvga kirib kelgan. O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib beramiz. Заказ olamiz, nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Ko'pchilik so'rayotgan kreditga ko'pchilik mototsikl so'rayapti. Kreditga olish uchun o'sha mahallada hokim yordamchisiga borib tavsiyanoma olasizlar, ariza topshirasizlar, tavsiyanoma olasizlar. Yagona darchada электронный ключ пароль olib kelsalaringiz, shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. 12 viloyatga ham доставка lari bor. Xunji modeldan bu mototsikllarimiz 250 kuvalik mototsikl, narxlarini 30 million so'mdan qilib beramiz. Электрический so'rayotgan akalarimiz uchun электрический mototsikllarimiz ham пол кабина, без кабина hamma turidan sotuvda mavjud. 1,5 tonnalik so'rayotgan akalarimiz uchun 1,5 tonnalik mototsikllarimiz narxi 24 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Art Motors brendi ostida ishlab chiqarilgan mototsikllarimiz 1,5 tonnalik narxlari 24,5 million so'mdan 4 tonnagacha mototsikllarimiz sotuvda mavjud. Kimga shunaqa texnikalarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, доставка larni qilib yetkazdirib beramiz. 3,5 tonnalik so'rayotgan akalarimiz uchun 3,5 tonnalik mototsikllarimiz qo'shma balon, самосвал variant narxlarini 33 million so'mdan qilib yetkazdirib beramiz. Bulardan tashqari ko'pchilik kvadrotsikl so'rayapti. Kvadrotsikl so'rayotgan akalarimiz uchun kvadrotsikllarimiz ham sotuvda mavjud. Заводской 2 tonna yuk oladi, 250 kubli motor bilan jihozlangan. Motor qismi olib kelib ko'rsatay kvadrotsikl. Kvadrotsikl so'rayotgan akalarimiz uchun narxlari 36 million so'mdan qilib beramiz kvadrotsikllarimizni. 2 tonna yuk oladi, 250 kubli motor bilan jihozlangan. Chorva model so'rayotgan akalarimiz uchun chorva modellarimiz ham sotuvda mavjud. 2 tonnalik 200 kubalik motor bilan jihozlangan, narxlari 26 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Yani viloyatlarga доставка larimiz bor. Yuk olishi 800 kilogrammdan boshlab 4 tonnagacha sotuvda mavjud. Bularda aytilayotgan narxlari hammasi naqd pulga aytildi. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimizga kreditga ozroq narxlari o'zgaradi. Keyin o'sha xohlasalaringiz ishonch orqali ishonchdan chiqartirib beramiz. Bir yil muddatga xohlasalaringiz o'sha hokim yordamchisiga borib ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan электронный ключ пароль olib kelsalar, shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. E'tibor uchun kattakon rahmat. Hamma turdagi texnikalarimiz sotuvda mavjud. Kanalimizga yangi kirgan akalarimiz layk, подписка bosish esdan chiqmasin. Qo'llab-quvvatlab tursalar, xudo xohlasa har kuni narx-navolar bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. E'tibor uchun rahmat hammaga.